Hammaga xayrli tong. Bitta mana shunaqa jurnallar ko'p. O'zbekistonda bilasa Toshkentda chiqadi. Yuksalish sari degan 8-soni 2024-yil. Ayurveda Ko'hna Sharq tabobati degan maqola chiqqan. Hozir ko'ramiz. Bir juda qiziqli narsa bor. Xo'sh. Mana shu yerda mana hozirgi zamon psixologlari kasalliklarni insonning qilgan gunohlari, ya'ni karmasi bilan bog'liq degan g'oyani ilgari surishyapti. Bundan qanday qutqarish mumkin? Qanday kuch nimada degan shunaqa savol berilgan. Qaranglar javob. Qaysidir kasalliklar gunohlarimiz natijasi, ba'zilarini esa hozirgi hayotiy faoliyatimiz oqibatida orttirgan bo'lishi mumkin. Vedalar falsafasiga ko'ra insoniyat bu hayotga bir necha marta keladi va o'tgan hayotidagi ba'zi noto'g'ri xatti-harakatlarining oqibati kasalliklar ko'rinishida namoyon bo'ladi. Mana davlat tomonidan chiqayotgan nimalarda shunaqa fikrlar bildirilgan. Ya'ni bizani nechta marta dunyoga kelishimiz haqida, ruhlar bir marta kelmasligi haqida, hozir qilib yurgan ishlarimiz ko'pchiligi keyingi o'tgan hayotni davomi hisobida aytilyapti bu yerda. Nimaga erishgan bo'lsak, shu joydan boshlab ketish haqida, qanday noto'g'ri ishlar qilgan bo'lsak, shunga yarasha jazo sifatida kasallik olishimiz haqida aytilyapti. Sizlar fikrlaringizni bilish uchun nima deb o'ylaysizlar? Kommentariyada yozib qoldiringlar fikrlaringizni bu haqida. Haqiqatmi bu yo noto'g'rimi?